Giyohvandlik asr vabosi ekanligi barchamizga ma'lum. Bu jirkanch illat orqali yiliga millionlab insonlar dunyodan ko'z yumadi. Eng achinarlisi giyohvandlik og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarning sodir etilishiga, oilalar va millat genofondining buzilishiga sabab bo'lmoqda. Ammo buni bila turib, ushbu og'ini iste'mol qilayotgan, uning oldi-sotdisidan daromad ko'zlayotganlar hali hanuz bor. Navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari ham og'u savdosidan mo'may daromad ko'zlashgan edi. Zilola Xudoyqulova batafsil ma'lumot beradi. 2024-yil 28-yanvar kuni soat 18:00 Romitan tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1961-yilda tug'ilgan shaxs Romitan tumani Mug'oncha mahallasi hududidan o'tuvchi A380 avtomobil yo'li yoqasidagi savdo do'koni yonida 4 dona spichka va avion yozuvli gugurt qutilariga joylashtirilgan quritilgan sof vazni 25.185 grammga teng bo'lgan ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda 3.200.000 so'mga sotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 2024-yilning 12-yanvar kuni esa Qorovul bozor tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumot asosida tuman hududida harakatlanib borayotgan oq rangli Damas rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirildi. Mashinada yo'lovchi sifatida kelayotgan Buxoro shahrida yashovchi 1974-yilda tug'ilgan shaxs tselofan paketga o'ralgan hamda spichka yozuvli 2 dona gugurt qutilariga qadoqlangan quritilgan holdagi sof vazni 62.139 grammga teng ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi aniqlangan. Mazkur fuqaroga nisbatan ham jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Zilola Xudoyqulova, Davlatbek Kamolov, Buxoro.